Bismillahirrahmanirrahim. Serdar Bey'e mi amahçıydım ciger. Bunu belgesi ki tık tigizmegenlerden yok mu? Tarolsuz, dikondan kan da yok olması. Ana şimdi oğlatta de gelirler için. Eğer ümumen tık tigizmegenler. Hatta işle uyan bir megenler. Kaçan yetip yedi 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 Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sardar blogger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'ychiqvozlari, chorvachiqvozlari yemga tayyor, o'ta tayyor, chala tayyor. Qo'ychiqvozlari, akalar bugun hafta kuniga juma, yengan sosiysi bugun 1-mart. Hammangizga juma yomi qutlu bo'lsin. Ikki qo'shaloq bayrami muborak bo'lsin deya. Biz videolarimizni Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i Taşlağ mahallesinden. Kimdeki deyken deyenler için herkese uşa maşhur koyup yermek. Yine yetki geldik. Yani yetki geldik koyup yermek. Uzu bitti bu koyup yermekten. Evet Can Ekemiz koyup yermelerde. Assalamu aleyküm. Kardeş, kalaysız. Eke. Kaçımı yapsın mı? Can'ın zaman mı? Rahmatı da yoktu. Ne mi oldu Eke? Ben yaparın, halası yaparın gözünüz. En çeden beri ben Ekemiz'i hiç kayda görmeyiniz. Canlar aman olsun. Bugünge birinci partiyeler yetip geldi Eke'ler. İnşallah bundan bu yoga devamı açık olsun. Devamı iyi olsun. Şunun için şaşırıp kolaboramız Eke. Hop Eke bugün ya ne işte? 24 dona. 24 dona. 24 dona. Yok bir tanesini sattık. 23 dona. 23 baş. 23 de. 23 baş Eke'ler. Bunlar hakkında malumat. Sekin sekin. Şahsen. Ercan Eke'miz de özlerden haberiş ki hareket kolaboramız. Videolarımız yoksa elbette bir tane like de basıp koysanız. İyi yasasıysa. Koylarda keler yine yürsen ispatımdan yür. Yoksa umumen yürüme degen joyga keler. Anaş koydu işte yine çıkarım. Anaş koydu işte. O anaş koydu. Aa bitti turuptu. Anaş bitti aslında özü sırgası kop getip tolas. O kadar. Bismillah. Köpçüler kelerimiz ispat sonra şovladı. Mene keler ispatı. Asıl değerleri şu. Mene. Ama keler güç yönelişi ki güç yönelişi ki. Unça mınça Alegina damini berib orada kelar bugun Alijon akamizdan ekanda. Hop aka birinchi partiyamizga eng kattalarimi? Eng zo'rlari. Eng yiriklari akalar birinchi partiyamizga. Hop, soni nechta bayda? 14 dona. O 2 dona ekan sirg'asi bor. Hop, ishonmasangiz uyingizga borib ko'rib olasiz. Bemalol bu sirg'adan bitta chiqadi. Qirg'izistonda qaytib chiqmaydi bu sirg'a. Hop, 14 dona aka, bular Qirg'izistonni qayerdan yetib keldi? Bula Bishkek idi ki. Bishkek. Şehirde kette uğan koyuladın. Canınız ama. Şehirde koyuladın. Akeler. Hatırcam. Öte pakizeler. Hop Eke. Bular da. Aldı iki çiçki yarı boğa ne dağılası? Kozuk dağılası hemen. Kozu mu? Hemen kozuk. Va canavar. Yok ey manaş koy. Sen çiçek yerim. Bunu koy da. Ölçü körüp koy çiçeğini. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, yuvarış geldi, bir girem hareket kıyaya yok. Vat can var mı? Hele grizli ayakımına taşlı güreşmiş kendisine izle olur adam. Koydu karam, cenver. Cesetini görüp, ayak tozu yiyem çocuğu da kanıyken. O karam, maşallah. Hop, Eke. 1, 2, 3, 4, 5 de sarıgı. Yok, 4 de sarıgı, bitti ahıyken. Özür, adaşıp biz değil. Hop, Eke. Bunlar da yaş oylaki kanakı indi. Bular 10 oylik atrofida. 10 oylik atrofida. 10 oylik atrofida akalar. Hop, bu bo'ldi. Endi qo'pol qaytganda hali gapimizning bordi aka. Tug'ilganda tepasida o'tirmaganmisiz? Yo'q. Ha, buni cho'pon ham esdan chiqib ketgan tug'ilgan kunida. Buni har yili nishonlanarmi deydi. Hop, aka, bularda endi bo'ylari, bo'yvaslari qanaqa? Eng asosiy narsasi yem yeb turganmi? Ha, yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan. Yemini akalar bemalol xotirjam yeb turgan. Hop, yemini yeb turgan xotirjam akalar, olib borib, sinov muddatlari bormi aka yeb ichariga? Bir hafta bu hijolat. Endi akalar, lekin tuyoqqamda qarasangiz, bu jonivorlar bir yerda turib, yem yemagan. Ular yuri yegan qo'y qo'shar ekan. Mo'jalimiz, yana akalar, men ham yemini qaysi mahal, nech mahal, nech kun, qanaqa yegan bilmayman. Shuning uchun tuyoqqa qarab, taxminiy farazlarga qarab aytilyapti. Akalar, yolg'on aralashmasin. Yolg'on kimki yolg'on gapirsa o'ziga zarar qiladi. Shuning uchun biz ham qo'limizdan kelgancha ma'lumotni olib berishga harakat qilamiz. Hop aka, bularda endi bo'ylari qanchadan? Hozir o'lchab beramiz. Bo'ldi. Sraz o'lchab ketsak maqsad kemoq nimaiki? Akalar chekkada turib, har nima deyuramiz, lekin bunday kelib qo'ydi. Bittasini belini ushamaguncha bir narsa deyverish qiyin. To'g'risi gap. Buni ochiq. Agar sinovdan o'tgan akalarimizda bo'lsa, aytsin. Hop, telefonda endi hamma qo'y bir xil ko'rinaveradi, lekin qo'ylar haqiqiy oyoq qo'li baquvvat qo'ylar ekan. Hop, aka,
Boylariyam 85 plus minus deb to'g'rami hozir? Endi vaqt o'tkizmaymiz-da. Narxlari qanchadan quloqi butuni bormi yo'qmi? Qurbonlikgacha yetelab yurgan mana shu qo'ydik quloqi butun ekan. Mana bitta. Mana bu qo'ydi quloqi butun ekan. 2 ta, 3 ta ashna qilib ketaverar ekan. Quloqi butunlari ham bor ekan. Ozgina endi bor cho'pon endi bo'ladi albatta. Cho'pon endi solmasa bo'lmaydi. Hop, narxlarni nima deymiz? Toza kashdan ish bozorlarga mana shu qo'yda sekin bitta padlitsa urib qo'yasiz. Nimaga demaysizmi, o'qarang. O'zi tulovni boshlabdi mana shu qo'y. Mayda-mayda simjun bo'ladi mana shu qo'y. Hop, nima deymiz narxlar bo'ladi? Narxlari 33 dan 3 million 300 mingdan. Kamichi? Ozmoz yo'l qo'yib beramiz. Hech kim aytganiga sotmaganini o'tib beramiz. Ha, ana, aka, gap tagi qayda? Hali telefon qo'llashatda Sardorbek. Ha, uka. Aytilgan narx ho'p qolyapti. Magazinmi berish? Akalar, magazin narx hech qachon bo'lmaydi. Voy, maqsad sotishmi aka? Maqsad sotish. To'g'ri tushuning. Narx aytiladi, ma'qul kelsa siz olasiz, o'tib ber deb so'raysiz, savdoni qilasiz. Bu sunnat amal akalar. Bu ham bir onlayn bozor. Bemalol kelib savdoni qo'laverasiz. Eng asosiysi, 3 million 300 mingdan qancha kam bor aka? Dangal gapiring. 32 dan qilib beraman. 100 dan o'tasiz. 100 dan o'tib beramiz. Bunday qilaylik. 3 million degan ajoyib. To'g'risi gapda. Yo'q, ey, muhim o'shancha aytib ekan. Siz ham zarar bu ishda aka ham ikki tomonni roziligi barakaga olib keladi-da aka. Mo'g'arang, 32 32 yo'q narx. 32. Yo'q, zo'rmi? Mo'g'arang. Aka, metrimiz ham chiqdimi? Sraz o'lchavorek, bo'yini o'lchavorek. Bir sraz bo'ylarni o'lchab ketaylik-da. Bismillahirrohmanirrohim. Hop, 83 4, 83 4. 1 plus 1 minusga adashib qolsa ekan. To'g'ri tushunasiz. O'tgan safar bitta videomizda 86 chiqqan qo'ydi, 96 degan ekan. Bu oyoqni qaraverang. Uncha-muncha novost oyog'i dam beraveradi. Ha, jonivor. 81. Hop, bo'ldi. 80 plus. 80 plus. Eng pakanasi adashib. Eng pakanasi ham 80 plus ko'rib turibsiz. 80 plusga olaverasiz. 80 plusga narx pul sanaverasiz. Ammo tepasiga kelib bir ko'rishadi aka, vakasiyani tashlaysiz. Mo'g'arang. 32 yo'q narx aka, mo'g'arang. Yo, endi to'g'ri uchun bo'ya 15 ta. Nechtadik? 14 ta deb 14 ta qo'yib pul sanalyapti aka. Buni hali odamni nima qilmangda, qo'lni bering. Telefon qilsa 3 million 100 mingdan qanchasiyla berasiz bo'pti mana. Yo, endi to'g'ri. Aka. Yo, 32 dan zo'r Sardorbek. Bo'ldi, bitta olsa ham 32. Yo'q, yo'q. Yo, men, mana aka yo'l yuryapman men. Bo'ldi. 3 million 200 ming so'mdan bitta olsin. Keng bittaga. Bismillah. 31 dan qilib beraman. Oldi qochdi gapni ko'ra. Bir joyga bo'lsa 31 dan tanlab olsa kelishamiz. Mo'g'arang. Hech kimni aytgani bo'lmaydi dedi-ku, biz labs qilib qo'ydik-da aka. Yigitni labs halol. Telefon qilsa, yo'q, telefon qilsa. Telefon qilsa o'tib beraman. Joningiz sog'. Mana. Yigitni labs halol akalar. Erkak tilab singincha echkini soqa, ey, shaytonni boshi uzilib ketsin. Tamom boshlansa kerak. 3 million 100 mingdan yo'li bor. 14 tasi. Eng asosiy tomoni, главный tomoni deymiz, ha. Aka, tanlov olsa qanchadan beramiz? Tanlov olsa kelishamiz. Kelishinglar, telefon aloqaga chiqasiz, xotirjam. Bu birinchi partiyalarimiz o'tayimga tayyorlar edi. Endi bundan keyingi ikkinchi partiyalarimiz. Bundan ko'ra sak kichikroq. Pul yengiroqlar, ketdik. İkinci partiyalar aka Sardor bizga sifatli yani ishlab berib qo'yilgani ham bo'laveradi bir ashga deydi deganlar uchun mana oyoq qo'li uzun eng asosiysi akalar badani ariqroq lekin haqiqiy yemni bersangiz foydani kattasini qiladi deganlar. Soni nechta aka? Soni 6 dona. 6 dona. Hajon 3ta sariq, 3ta qora. Razam sinovga boqaman deganlar uchun ham bo'laveradi mo'g'arak. Kashdan qo'y yaxshi o'zgararmikan, sariq qo'yma deganlar uchun xohlaganingiz qaysi biri yaxshi o'zgaradi aka? Voy, bunga ham o'ylandim. Bu qaydiki kim bu qo'ylar deb akalar o'ylaganlar uchun mana jonivor ushlang jigarim. Voy, yomon baqvot ekan mana shu qo'y. Qo'limni zo'layman deydi. Mo'g'arak, men akalar kaga bu akalar yolg'on aytayapman, kim o'ziga gapirsa o'ziga zarar. Hech kimda yolg'on gap bo'lmaydi, ayniqsa bizda. Hop aka, bitta kelgan o'zi, bitta partiya. Bitta partiya. Kichkinasini ajratib qo'yilganda. Ikkita partiya. Demak, bo'ylari nechchi buni? Buniki ham xotirjam 80 plus 4. 80 plus. Bitta uch o'lchab qo'yaylik. Sraz so'z isboti bilan bo'lsin. Hali nimaganki endi aka bizga maqsad xolisda. Ertaga boribki o'lchashsa 200 santimetr plus chiqsa yaxshi, lekin endi xom obzorga o'lchab qo'ysak ma'qulroq. Qani, bismillahirrohmanirrohim.
Mono akalar qo'ydi ko'p tomonlama, ko'pchilik aytadi, ilgari totib olasak, toshga yaxshiroq e'tibor berib, oldi oyoqda mustahkamligini ko'ravering. Bu narsalarga emet bo'ldi. Indamadik. 80 plus. Yana biror oy tursa agar 85 90 ga marqolar aka. 90 ga xotirjam boradi. Agar chi yem yuborsa aka, yemni hisobiga ham, semirib olgan hisobiga ham aka xotirjam boradi. Hop, nima deymiz aka? 6 ta ekan u. Puli yengil, xudo xolasa. Monosi aka mana tula bo'ldi, mana. Monosi ham tulayapti ekan. Sariqlar ham dumbani qarang, tulayapti. O, naringiz tula bo'pti. Ushlanglar, ach, hali bir akamiz aytdilar. Qancha yemni yaxshi yesa, ko'p yesa akalar qo'y tulaveradi deganlar. Mana akalar mashq qo'ylarga yemni bersangiz, rasa o'zgaradi, o'pa aytib kelibdi-da. Ama badan to'g'risi gap yem yeganda badan emas. Bu ochiq gapirish kerak-da, bu yiri yegan bo'lgan. Lekin qo'y suyakli qo'y. Hop, nima deymiz aka 6 tasini bir joyga. O'zi 6 ta ekan, u 28 dan. 2 million 800 ming. 28 dan. Buni 3 million 29 ta, 28 dan bir joyga. Mana qarang. 3 ta qora, 3 ta sariq qilib shuni ajratib olishadi. 28 dan ketdi. Joningiz aman bo'lsin. Men 3 ta qilib bo'lib olishadi. Xolasi 3 ta qora, 3 ta xolasiz, 3 ta sariq. Nima dedingiz? Ketdi. Joningiz aman bo'lsin. Bir joyga olsa. Bir joyga. Bir joyga olsa 27 dan. 6 tasini bir joyga olsa 27. Ha, joningiz aman. Mana bundayda 3 ta qorasini tanlab olsam, 3 ta sarig'ini tanlab olsam 28 dan. Agar navol 6 tasini bir kishi olamansa 27 dan. Ha, mana aka, to'xtab turing, shunda men birasa demadim pish qilib, sizga aytib qo'ying mana. Yo, mana qarang, to'xtang. Mana 3 tasini hozir 3 tasini tanlab oladigan bo'lsa, 27 dan 28 dan qo'yadigan bo'lsa 6 ta olaman degan odam baribir yengilroqni ber deydi-yu. O'shanga shu berib qo'yadi. Ha, mana akalar, ana o'lmang, gap qayda? Yo, asosiy maqsad akalar sotishda buni. Dangal gapdi. Bunday kelib, "Oy, Alijon o'g'lim, yo uka, men yaxshilikka mo qo'ylar yoqib oldi, 6 tasi yana chachadan shu bergan" deysa aka, tushib berasizmi? Bo'ldi, kelishasiz, xudo xolasa yengilroq beraveramiz. Telefon qilsa ham joningiz aman bo'lsin. Akalar, o'ylanmang. Oy, to'xtang. Hoz buni hammasini gapiryapti, lekin dastavka nima bo'ladi? Uni Samarqandga chaqib beramiz dastavka. Birinchi partiya. Birinchi partiya. Ikkinchi partiya? Buni Toshkentga chaqib beramiz. 6 donasini Toshkentgacha yetkazib, oborib beriladi. O'ylanmang. Bitta olsangiz, aniq bu vodiy bo'ylab. Dastavkalar ichida. Bemalol telefon qilaloqiga chiqib. Voy jonvor, mana dumbani qarang, ey jonvor. Hozirdan shuncha dum bo'lsa, ertaga u dumbani qayerga qo'yasan, xudo biladi, deydi-yu. Xo'p, bu ikkinchi partiyalarimiz, ketdik bundan keyin 3-chi partiyalarga. Hamma narsani bosh o'rganda akalar, oxirgi partiyalarimiz ham bor. Eng oxirigi, endi bu videoni oxirigacha ko'rsatib ko'rganlar uchun 3 dona. 3 dona bonusi. Jonvor. Ikkita sariq, bitta qora. Xo'p, nima yosh oyligi qanaqa aka bularni? Bular 7 oylik nara berib. 7 oylik atrofi. Bo'ylari ikkitasiniki 80 dan bittasi 75. Aka. 75 doring. 75 doring. Ha, mana. Yo'q, bizga bo'y emas, bizga narx bonus so'zami. Bo'y ham bonus. Gapiring narxini. 2,5 dan. 2,5 dan. Bo'ldi, qarang. Qimmat bo'lsa tushib beraman. Qancha tushib berasiz? Qancha tushib beray? Gapiring. Ayting. Yildi ichida yuribsiz, qancha tushib beray? 300. 100 dan. Yo, martga emas so'rayapman aka. 24 dan deyapman. 24 dan. Bo'ldi, shunday qilamiz. Bu bonus bo'lsa bo'lsin, 23 dan bo'ldi. Quyosh qaysi tomondan chiqdi? Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, 2 million 300 ming so'mdan. Aman akam 6 million 900 ming. 7 million. Haqiqa 7 million emas, 6 million 900. 2 million 300 ming dan. To'xtang. Dastavka qilib berasmish qilib. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha ham. Ya, mana bu endi erkak gap bo'ldi, akalar, mana. Toshkentgacha dastavka. Xotirjam, o'ylanmaysiz. Eng asosiysi, bo'g'arang. Ikkitasini olsachi, 3 ta ekan, ajratmang, akalar, jon aka. Ajratmang, bossang bitta joyga. Yemdi, beray, yursangiz qurvonlikgacha bemalol tayyorib qoladi. Telefon qaloqiga chiqib o'ring. Xotirjam, o'ylanmang. Birortasini dastavkasiga o'ylanmang, ishingiz tagacha yetaver, ey. Telefon qilishasizmi, xudo xolsa hammasini yo'li bor, kelishtirib yo'lida. Ha, mana. Bunni qo'yib bermaymiz. O'zi bonus bo'lib 23 dan hech qayda bermaydi qan narx bo'ldi. 2 million 300 ming dan Toshkentgacha dastavka. Joningiz aman bo'lsin. Bo'ldi akalar, 2 million 300 ming. Endi to'xtang, mana ishonmaganlarga, mana bo'yni o'lchab qo'yib qo'ying. Bittasini ushlang, ha, tas. Bo'yni o'lchab qo'yaylik. Hariga ikkita sariq ekan, hariga ajratilmay qolmang-da, akalar, qorasi mana taniqli qo'ydi. Hari gapirishga gapirib qo'ydi, lekin. Xo'p, 80. Tamom. Bo'l, shu qator ketaveradi. Bemalol. Hey.
Bu oyunu özgertir olmayı hiç kim? Kilesini özgertir gelmeler. Benim onun telefonu kalıqı geç koyun.